bandaning Robbisi bilan bo'lgan aloqasi. Qod aflaha man zakkaha. Dar haqiqat uni nafsini poklagan najot topdi. Nafsini poklagan odam najot topdi. Shu dunyoda ham, oxiratda ham. Nimadan najot topdi? Siqilishdan, g'am qayg'udan, qo'rquv xavotirdan najot topdi. Chunki qalbini poklagan odamni Alloh taolo mukofotlaydi. Uni qalbiga sakinatni tushirib qo'yadi. Bir mo'min odam bor, yolg'on gapiradi. Gunohlarga yengil qaraydi. Ancha-muncha gunohlarni qilib yuradi. Bunaqa ahvolida u bilan Robbisining o'rtasida aloqa paydo bo'lmaydi. Ana shu aloqa paydo bo'lmasa ekan, bu odam dindan ko'zlangan samarani ola olmaydi. Bu odam uchun din harakatlar yig'indisi bo'lib qoladi. Namoz marosim, yotib turish, roza marosim, yema ichmay qo'yish, zakot haj pul sablab buraya borib kelish marosim, o'rgangan ilmi prosta informatsiya bo'lib qoladi. Mana shu narsa bo'ladigan bo'lsa inson malollanadi. Shu malollanishni his qilganmisizlar o'zingizlarda? Qandaydir zerikishda, doim 5 mahal namoz, doim zikr, doim Ramazon, doim tarovih. Mana shu zerikishlik yaxshilikning alomati emas. Banda jahid tushahid. Jonini qiyna, nafsini jilovla, nafsini xohishiga teskari ish qil, ko'rasan. Shunda Alloh taolo qalbingga nur solganini ko'rasan. Agar mana shu aloqa tikkalanmasa banda bilan Allohning o'rtasida, qilayotgan amallari bor yo'g'i marosim bo'lib qoladi xolos. Demak, nafs tarbiyasi hali yo'q. Hali haromdan nafsini tiygani yo'q. Allohga muhabbati yo'q. Shuning uchun Alloh taolo munofiqlarni shunday sifatlaydi. Astagfirullah. Va iza qomu ila solati qomu kusala yurauna nasa va la yadhkuruna Alloha illa qalila. Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Qachon namozga tursalar, dangasalik bilan xo'ja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yodga oladilar. Qaray, munofiqlar ham namoz o'qigan. Iza qomu qomu kusala. Agar namozga turishsa, yalqovlik bilan turishadi. Xo'ja ko'rsinga o'qishadi va Allohni juda ham oz eslashadi. Tushundinglarmi? Bizga aloqasi yo'qmi? Shaxdan turamizmi namozga? Yo masjidga chiqqanda ham sunnat o'qib qo'yib turib, uyda sunnat tark qilib qo'yyapmizmi? Allohni zikr qilish faqat masjidda elami? Munofiq namoz o'qiyapti. Munofiq Allohni zikr qilyapti, lekin buni namozi bilan zikrni Alloh taolo qanaqa ekanligini aytib qo'yyapti. Bandani o'zining Robbisi bilan aloqasini bog'lashi abadiy saodat bo'ladi. Dunyo hayotining eng pishgan, yetilgan mevasi bo'ladi. Dunyoni hamma ikkichkiridan, g'alva g'ishavasidan, zerikkaningdan keyin, to'yganingdan keyin g'am qayg'ularidan nafsinga xotirjamlik keladi. Alloh seni yaxshi ko'rishini his qilasan. Alloh sendan rozi bo'layotganligini bilasan. Nafsing yuksaladi, qalbing tozalanadi. Birovga hasading yo'q. Birov bilan urushmaysan, talashmaysan, g'iybat shikoyatga o'rin yo'q, ikki yuzlamachilik yo'q, xiyonat yo'q, yolg'on yo'q, gina kudurat yo'q, pokiza qalbing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida sahobalar bilan o'tirganlarida, "Hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi" dedilar. Mashhur qissa. Qarab turishuvdi, soz soqolidan shu suvni tomchilar oqqan torat qilib bir odam kirib keldi. Ansonlardan. U ashara-i mubashshara emas, ulug' sahobalardan emas, oddiy bitta sahoba. Ertasi kuni Rasululloh shu so'zini qaytardilar. Yana shu odam kirib keldi. Uchinchi kun ham shunday bo'ldi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As uyiga borib 3 kun mehmon bo'ladi. 3 kun mehmon bo'ladi. Qarasa hamma qatori, ba'zi kechalarda tahajjud o'qiydi, ba'zida o'qimaydi, hamma qatori. Shunda xayr ma'zurni qilib chiqib ketyapti turib shuni so'raydi. Rasululloh 3 kun hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedilar. 3 marta siz kirib keldingiz. Nima amalingiz bor? Nima amalingiz bor desa, hech qanaqa amalim yo'q. Siz ko'rgandan boshqa. Ha, xo'p deb ketayotganda to'xtang dedi. To'xtang birodar. Bitta narsa bor dedi.
Men tong yottirar ekanman, kech kirgizar ekanman, bironta mo'minga nisbatan qalbimda gina kuduratim yo'q dedi. Qalbni musulmonlarga nisbatan musaffo bo'lishligi, umuman insonning qalbini toza bo'lishligi, jannatiy bo'lishligi kifoya qilyapti. Bizda shu qalb bormi yo'qmi? Biror marta totib ko'rganmisiz mana shu qalbni musaffoligi qanaqa bo'lishini? Jahid tushahid. Harakat qil. Jonni qiyna, nafsga yoqmaydigan ishlarni majbur qilib qil. Ko'rasan. Agar zehn zakovatingiz o'rnida bo'lsa, Allohning buyruqlarini o'qib o'rganishingiz mumkin. Agar xotiringiz mustahkam bo'lsa, dunyoviy ilmlarni o'qib o'rganishingiz mumkin. Ammo Robbingiz sizga qalbingizga nazar solishini xohlasangiz, qalbingizga o'zining nurini kirishini xohlasangiz, o'qish, takrorlash, yodlashning o'zi yetmaydi. Bu martabaga faqatgina mustaqim bo'lsangiz yetasiz.